O'qishga kirolmadim, man aytaman. Endi aniq Rossiyaga ketaman. Ko'p ko'p, tez tez pul topishim kerak. Yo'qolib dalada yer chopishim kerak. Shodda biznes qilsam bo'lmaydimi? Nima, ro'zg'orimizni kami to'lmaydimi? Sizni tashlab ketishga ko'z qiymayapti. Dada, ochig'i, ketgim kelmayapti. Hozir bitta choy ichib olayda, to'xtab tur. Bolaginam, toychog'im, qara chiqqan pachog'im. Ishlab kelgin to'ygacha, remont qilamiz ungacha. Qol deyapti o'rtog'im. E, o'rtog'ingni boshiga ketsangchi. Moshina olib sotsamchi? Yo'q. Yoki vayner bo'lsamchi? Yo'q. O'g'lim, to'xta. Ha? Qolaymi, dada? Yo'q, haligini eslatmoqchi edim. Mana pul o'tkazadigan bor-ku. Ha, TezPay ilovani yuklab ol, ishlatadi 2 milliondan ko'p aholi. Bizga muammosiz pul yuborasan, kommunal to'lovlarni ham to'layverasan. Tez, tez, tez. Bye bye, toy, tez toy, bye bye. Rossiyaga borda, soqqani bosda, tez uyga qayt.